Kelin salom qiladi. Kelinni bekor shahardan qildingizda, bizani sharoitda yashovlarmikin? Nima deysiz? Между прочим, man mana shu любой qishloqda tug'ilgan qizingizdan yaxshiroq qila olaman hamma ishlarni. Nima ish qilish kerak? Давай ko'rsatinglar. Mayli, mayli, kelin, faqat qo'shnilikka o'tib ketdingizda, bu yoqqa kelib gapiring. Mana shu davolmi? Xo'sh, kelin pasha, ertalabdan turib qiladigan ishingiz sigir sog'ish bo'ladi. Begona qilishi mumkin. U yoq bu yoqni qashilab, suvini berib, yemini berib, undan keyin- Voy, yaxshi odam tepmasdi-yu. Qaysi qozonda qilsam ekan? Kattasida qila qolaman, shirin chiqsa kerak. Oyijon, nimaga qozoninglar ikkita? Ikkitada bittasiga molga ovqat pishiramiz. Kattasidanmi, kichkinasidami? Kattasida. Yoqimli ishtaha. Mollaga somon beraymi? Man beraman. Zebo, u kichitadigan somon. Farqi Tanay yo'q. o'rganmagan to'sh bu yoqqa. Kuchi yetmaydi deb o'ylaydi bular. Rosa yetmas ekan. Uy, somon tashimayman, o'ling. Hamma yog'im qichib ketyapti. Keliningiz zo'r raqsga tushar ekan, a? Pallakas ekan. Somon rostdan qichitar ekan, lekin yana nima ish qilish kerak? Tovuqlarni katakka haydash kerak. Hop. Mana mana. Biz bitdi ekan. Ha, kelin, olov yoqib bo'ldingizmi? Ha, qilib bo'ldim mana. Kallani tiqmaslik kerak ekan. Qo'ying shu ishlaringizni. Umuman qo'lingizdan kelmas ekan. Зато man internetda ovqat zakaz qilishni bilaman. O, chestimga tegmang. Mana masalan, kecha ham qo'shnidan bir qop pul olib uy oldingiz, a? Endi 2 barobar qilib qaytarishingiz kerak. Iskandar Buildings'in mezbon loyihasidan uy olganingizda 48 oyga bo'lib to'lasangiz bo'lardi. Hech kimdan qarz ham bo'lmasdingiz. Ha? Ne unda menga vaqtliroq aytmadingiz shularni? Siz ham sigir tepishini vaqtliroq aytmadingiz-ku. Battar bo'ling. Ey, baraka toping, yaxshilab ezing. Hayot sizni qanaqa ezyapti? Ana shunaqa ezing. Ha. Men sizlarning ro'zg'oringlarga to'g'ri kelmadim, uzr. Men shaharga ketmoqchiman. Yaxshi qolinglar. Oyi, xotinim qani, ko'rmadingizmi? Ketdi ota-onasinikiga. Boshqa qiz topamiz. Oyjon, uzr, kechiring meni, qizishib ketdim. Men qolmoqchiman. Kechiramizda, nima qilamiz boshqa? Rahmat. Unda molli qozonda qilingan ovqat to'k ye birinchi bo'lib. Bu yoqqa kelsa. E, to'xta.